238 milyon. 238 milyon. Elektro usilichida. Ya'ni mashinani asta yurgan vaqtda rul juda yumshoq bo'ladi, tezlashgan vaqtda rul qattiqlashadi. Kunduzgi dimdan asishini past bilan qo'shilib ketganday xuddiki. Ha, mana shuni asal ko'rsatib o'tishim kerak. O'shani qiziq ekan. Masalan, cho'ntagingizga bo'lsa, cho'ntagidan chiqarib o'tirmaysiz. Chunki eshik birinchidan kalitsiz. Kalit qisaydi bo'lsa, knopkani bossangiz eshik ochiladi. Motor 205 MPI. Shuning uchun O'zbekistonga bu motorni kelishi sababli bu motor hamma boshqa motorlarga nisbatan ko'proq xizmat qiladi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun sizlarga Samarqand shahrida yangi ochilgan Hyundai avtosaloni haqida ma'lumot berib o'tamiz. Avtosalonga yo'l olamiz. Marhamat, ketdik aziz do'stlar. Bizda hozir avtosalonda 4 ta avtomobil markalari mavjud aziz do'stlar. Bular Hyundai Elantra, hamda Hyundai Creta, Hyundai Santa Fe hamda Hyundai Sonata markalar hozircha mavjud. Aziz do'stlar, bu markalar keyinchalik ko'payib boradi. Hozir sizlarga o'sha markalar haqida narxlar hamda ma'lumotlar haqida sekin asta tanishtirib o'tamiz. Marhamat, ketdik. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizlarga sotuv bo'limidanman. Ko'rsatib berib o'tsangiz. Xo'p, Bobur aka, bu Elantra 2021-yil kuzovida. Bu Elantramizda 4 ta komplektatsiya bor. Bu hozir siz ko'rib turganingiz bazaviy komplektatsiyasi. Tushunadim. Bularda diskalar 15-lik stalnoy bo'ladi. Diskalar. Tushunadim. Kalpaklik bo'ladi. Podogrev sizenlari bo'ladi. Endi sizen isitish tizimi bor, konditsioner, changga qarshi filtrlik konditsionerlar. Multimedianı boshqaruv rulda va multimedianı sistema. Shu yaqindan ko'rsak. Aha, mana. Ko'rib turganingizdek multimedianı sistema. Tablo, old suspension avtomat. Bu avtomat old suspension. Na, bu old suspension avtomat. Podogrev isitish tizimini, men tomon isitadigani, konditsioner va pechka. Sidinalar, sidana, tushunam. Na, cruise control. Управление этот multimedianı rulda boshqaruv. Desak to'g'ri bo'ladi menimcha. Да, бёрды ikkita podstakanlik i podlokotnik. Asosiy funksiyalari shu akajon. Bu mini monitorchi, to'g'rimi? Bu mini monitor bu faqat bazaviy komplektatsiyasi bo'ladi. Bundan keyingi komplektatsiyalarda o'sha bular bitta
Целый дисплей болады. Да, целый монитор болады. 10.25 дюймлик. Позициясы да монитор болады. Кенги позицияларды. Да, да, кенги позициялары. Элегант, стайл, люкс позицияларды уже дисплей болады. Бұны моторы 1.6. 1.6. 1.6. Бірінші, екінші комплектациясы 1.6 мотор. 3-4 комплектациясы 2 мотор болады. Monitor bu ko'rsatayotgan eshikni och. Da, bu supervision. Bu yerda ma'lumotlar chiqadi. Davleniye shinadagi davleniyalar. Umuman mashinaning holatini. Mashinaning holati haqida barcha kerakli funksiyalar mana shu yerda. Otomobil taxometri o'rtada, speedometr. Ko'rsatildi. Bu yerda ma'lumotlarni zapasni kalitlaydi. Zapasni ya'ni tagida har doimgidek. O'zida qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa. I zavodskoy poliklar. Bu agar 2021 yildan beri shunaqa kelyapti. Oldinlari bizlarda avtomobillarimizda ichida o'zida polik kelmaydi. Umuman faqat Hyundai'da poliklari o'zi zavodga ichida keladi. Narxi nech puldan nech pulgacha? 261 milliondan 363 milliongacha. Bu raqam kreditdan. Bazi komplektatsiyasi, bu birinchi komplektatsiya. Mana shu turishida avtomobilga dopolnitsional oborudovaniye qo'yilgan. Mana bu ko'rayapti. Shu turishida. Chunki mana bu zashita bamperi bular adrenni dop oborudovaniye keladi. Bular bizning o'zimiz shu yerda servis xonamizda qo'yildi. Servisda qo'yiladi. Bu o'zi bu o'zidan chiqmaydi, sizlar qo'yasiz. Bular zavoddan kelmaydi o'zi. Bonusga demoqchisiz-da, ha. Shunaqa. Bu 238 million o'zining narxi avtomobilning. Bu ham xuddi shunday Elantrada boya ko'rganimizdek, sedan isitish tizimi, konditsioner va antipilivoy. Bu mashinamiz crossoverlarimiz ichida eng baland. Bundan baland mashinamiz yo'q. Clearance bundan eng baland. Tushundim, tushundim. Salom turasiz. Salonu bitti. Bunu salonu da funksiyonel ama Elantra'nınkinden çok fark kımaydı. Lekin ondan farklı cruise control yok birinci komplektasyası. Hı hı. Ha, katta farkı. Monitor. Kogan komplektası. Komplektası. İkinci komplektasyası da sal katta rok buladı. Display. Yani fakat orkadaki kameradan izabrajini olup çıkardı. Ha, şunlar. Üçüncü, okurgi komplektasyası da ise bir yerde uju panlatsiyonlu display buladı. 10 düğümlik. Onda уже GPS навигатор, Яндекс Алиса ва Яндексның башка сервислары. Навигаторлар үздән мәҗүд төшүндем. Шунака. Бундан ам управление мультимедиа руль да ва ортада 30 ступенчтә автомат. Автоматка? На, 30 ступенчтә автомат, мотор бер хил, каласаң 1.6 мотор. Фақат охырыгы комплектациясы кожаный салон, 1.6 мотор, старт-стоп, круиз контроль и калитсыз доступ. Бу комплектация оша һәммәсе 1.6, торымы ака? Охыргысы 2. İkisi yan bu arada. Birinci komplektatçı bilen, ikinci komplektatçı 1.6. Üçüncü komplektatçı uç 2 motor, polni privod. Turta balonu aylanadı. Yani upravlayma polni privod. Onu uçurup koysayız an bu arada. Rasxot topliva kılış maksadı da ili yok koyasız. Fakat turta balon. Hama bak aylanıp duradı. Düşündüm. 1.6 motor. Klapın 16 talik derse. Hı. 1.6 motor. Rol motor. Akkumulatori ham katta. Da. Rul elektrousilitsilda. Ya'ni mashinani asta yurgan vaqti rul juda ham yumshoq bo'ladi. Tezlashgan vaqti rul qattiqlashadi. Demak, gidravlikadan ham boshqacharoq deysiz-da, yaxshi. Gidravlikada xuddi shu narsa faqat chap pastiga. Asta yurgan vaqtingiz rul qattiq bo'ladi, tezlashgan vaqtingiz yumshoq bo'lib ketadi. Bizlar hamma mashinalarimiz elektroprivodda. Tushunarli. Elektrousilitsilda. Ishlarsani ustiga somaysiz, ishlarsani regulirovka qilmaysiz. 2000 kilometrda TO qilasiz, bepul texab sluzhenniy bo'ladi, shu yerda o'zimizning servisda. 7000 kilometrda moy almashtiradi. Salonda o'zida servis, hamma servis, hamma narsa bor. Moy ham o'zimizda almashadi, hamma narsa o'zimizda bo'ladi. Mashinaga 3 yil yoki 100 000 kilometr garantiya. Qaysi birinchi kelsa? Bobur aka, bu mashinamiz Santa Fe 2021 yil kuzov. Bu yangilangan kuzov. Oldingisidan farqi, old faralarida. Ha, farada. Ha. Kunduzgi dimnoy asisheni pas bilan qo'shilib ketgandek xuddiki palisatdagiga o'xshatib old buferi o'zgargan, ya'ni reshotka kattaroq bo'lgan salli. Bu kuzov uje dizaynni Hyundai'da umumiy dizaynga javob beradigan bo'lgan. Kapot tagida 205 motor. Oldingilaridan farqi 204. Oldingilari oddiy atmosferni 204 edi, bunda uje 205. Bu travel komplektatsiyasi, ya'ni eng bazaviy komplektatsiya. Bu birinchisi. Oxirgi komplektatsiyasida motor 3.5 bo'ladi. 3.5 gacha motor bor. Motor 3.5 gacha. 205, 205, 3.5. Salonga o'tiraylik akajon. Bobur aka, bu travel komplektatsiya Santa Fe, ya'ni kojaniy salon,
podagrev sideni, hamma sidenlar istadi. Rul ham hattoki istadi. Ha, rulgacha. Ha, rulgacha istadi. Keyin rulida cruise control. İkita qolgan balantroq komplektatsiyalarda, high-tech va lyuks komplektatsiyalarda adaptivni cruise kontrollar ham bor. Aqlli cruise control bular oldingi mashina bilan masofani saqlab, o'sha mashinaning tezligida harakatlanadi avtomobil. Keyin multimedia bilan boshqarish rulda va o'sha multimedia tizimini o'zi qolgan komplektatsiyalardan pastish qanaqa farqi yo'q. Farqi yo'q. Yo'q, hech narsa farq qilmaydi. Keyin cruise control, klimat kontrol. Klimat kontrol. Haydash rejimini boshqarish, sport, eco, smart, comfort va boshqa rejimlar. Bu yerdan o'tkazar, rejimni o'tkazish ham tushunarli. Burasiz, uzatmalar qutisi ham knopka. Uzatmalar qutisi ham, ha, bunaqa faqat bizda oldin Sanatada bordi. Keyin bularga ham o'tdi. Sanata, Palisad, Santa Fe, hammasida bor. Bu istish, sizin istadi, o'rindiqlarni, orqada o'ziniki dabshivkasida bo'ladi. Tushundim. Ha. Bu yerda yana qo'shimcha stakan qo'yib, stakan uchun USB va mana bu yerda simsiz zaryadlantiruvchi uskuna. Tushundim. Bu pepelnitsa. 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 Yaxshi. Bu yerda podlokotnik. Podlokotnik knopkani bosiladi, podlokotnik ko'tariladi. Oddiy va keyin aka bu kalit misol uchun yurgizishda bu start stop ekan, to'g'rimi? Bunga kalit kerak emasmi? Yo, kalit bo'lishi kerakmi? Yo'q, kalit salonda ichida bo'lsa bo'ldi. Oldinlari kalitni bir yerga tiqish kerak edi, bir nima qilib, keyin startni bosilish kerak edi. Ha, bunda kalit salonda bo'lishi kerak. Salonda avtomobil salonda ichida bo'lsa bo'ldi. Qismasini cho'ntagingizga solsangiz, cho'ntakdan chiqarib o'tirmaysiz. Chunki eshik birinchidan kalitsiz. Kalit qissangizda bo'lsa, knopkani bossangiz eshik ochiladi. Salonga o'tirdingiz, knopkani bosib tormozni bossangiz mashina aka bu misol uchun kalit bo'lmas, kalit bo'lmasdan kelib eshikni ocha olmaysizda, to'g'rimi? Qistingizda kalit bo'lmasa ocha olmaysiz. Yo'q. Agar mashinadan 1 metr u yoqqa o'tsangiz, masofa uje eshikni ochib bo'lmaydi knopkani bosib. Bu kalit bo'lmasa yurgizib ham bo'lmaydi, shunday demoqchi. Masalan, siz o'zingiz yoki haydovchi tomonda tashqarida turgan bo'lsangiz, mashinaning eshik qulf bo'lsa, passajir tomonidan kelib birorta tugmani bossam, avtomobil ochilmaydi. Çünkü avtomobil biladi kim oldida turdi, kim yonida turdi. Boshqa komplektatsiyalarda orqa bagajnikka kelib tursangiz ham 3 sekund ichida bagajnik avtomatik o'zi ochiladi. Ya'ni kalitni biladi qayerda turibdi, nima qilyapti. Maksimalni tezligi necha? Maksimalni tezligi 260. 260 ha. 260 ha. Masalan, orqaga haydab ketyapsiz, orqangizda biror bir obyektni sezsa avtomobil o'zi asta tormozni bosadi va avtomobilni to'xtatadi. Old sidenlar da elektr privodda. Qolgan komplektatsiyalarda pamet sideni ham bor bunda, lekin pamet sideni yo'q. Tushunarli akajon, bu motor tomonini bitta ko'ramiz. Xo'p, bo'ldi. Ha, mana shu narsani ko'rsatmoqchiman. O'shanisi qiziq ekan. Ha, ha. Bu oldinlari faqat Creta'ning oxirgi komplektatsiyasida bo'lardi. Ha, hozir endi Santa Fe'ga ham qo'shilgan. Ko'rib turganingizdek, bunda bagaj uje kapotni eshiklari gazli gidravlikadan. Ha, o'zi ko'taryapti, ha, o'zi ko'taryapti. Motor 205 MPI. Ya'ni zashnik bor ekan motorda ustida, o'shanisi yaxshi ekan. Bu MPI Smart Stream yangi texnologiya bilan qilingan motor. Endi bu 205 motor MPI motor Smart Stream texnologiyasi bilan qilingan. Bu oddiy benzinli dvigatel deb bo'lmaydi buni. Bu umuman boshqa narsa. Bunda topliva spreysk va boshqa kamera vazgarani, bularda hamma narsa endi boshqacha, u yangi texnologiya bilan qilingan. Shuning uchun O'zbekistonga bu motorni kelishi sababli bu motor hamma boshqa motorlarga nisbatan ko'proq xizmat qiladi. O'sha benzinni hisobga olib, xizmat ko'rsatishni hisobga olganda bu bizlarga eng optimalni variant. Ha, mashinani motor qilishim kerak deb yurmaydi. Ha, endi motor qilaman desangiz ham, kechirasiz, bir qanaqa motorlarni olib kelib qo'ysa, uni tuzatishga usta ham kerak. Shunday, shunday. Bular gidravlikada oxirgi ikkita komplektatsiyasi o'sha elektroprivodda bo'ladi. Bu pardasha. Ya'ni shaxsiy bir buyum bo'lsa, oynadan ko'rinmasligini xohlasangiz agar, mana bu pardachani olib, mana bu yonga qo'yasiz, mana bu yerga olib kelib tortasiz. Ikkita sidini ham yotqizib qo'yib, spalniya qilib uxlasangiz ham bo'lar shunda. O'rindiq yo'qligi sababli bu yerdan ham bardacho qilingan. Ya'ni qo'shimcha. Ha, qo'shimcha bagaj deymiz. Qo'shimcha yana bo'sh yo'q. Bu boyagi boshqa komplektatsiyalarda u sidini bor. Boshqa komplektatsiyalarda ikkita sideni bo'ladi buni o'rniga. Mana bu yerda faqat organizer bo'ladi, ya'ni mana shuncha hajmdagi organizer. Organizerda ko'rib turganingizdek damka, shu boshqa kerakli narsalar.
Запасный баллон, бұның тәгі де болады. Бұның тәгі де, запасный баллон? Запасный баллон, бұның тәгі де. Бұларды базовый комплектациясынан ортада камера болады. Қолғанларды 360 градус камера болады, яны автомобиль теппадан изображен алып шығып береді. Akacan, malumatlar bergeniz için sizge rahmat. Bu bırakın. Kodak olasın. Şunlarda görüşeyim. İlahim. Her birimizge şu maşinlerimiz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Kodak rahmat. Mayla. Sağ olun. Sağ olun.